O'zbekiston Respublikasining yangi qonunlari qabul qilinib, ushbu yangiliklarni aholi va tadbirkorlik subyektlariga yetkazish maqsadida Sirdaryo viloyati soliq boshqarmasi tomonidan amaliy seminar o'tkazildi. Unda soliq qo'mitasining boshqarma vakillari hamda viloyat soliq boshqarmasi boshlig'ining birinchi o'rinbosari, boshqarma bo'lim boshliqlari, tadbirkorlar ishtirok etishdi. Tadbirda so'z olganlar xalqaro moliya institutlaridan jalb qilinadigan davlat tashqi qarzi hisobidan amalga oshiriladigan budjet tashkilotlarining loyihalari, shuningdek davlat korxonalari hamda davlat ulushi 50%dan ortiq bo'lgan yuridik shaxslarning infratuzilma loyihalari doirasida tovarlarni rezolyutsiya qilish va ularning importi 2024 yil 1 yanvardan 2028 yilning 1 yanvariga qadar qo'shimcha qiymat solig'idan ozod qilinishini ta'kidladi. 2024 yildagi soliq budjet siyosatidagi bo'lgan o'zgarishlarni tadbirkorlarga yetkazish maqsadida seminar trening tashkil etildi. Seminardan ko'zlangan asosiy maqsad bu tadbirkorlik subyektlariga 2024 yilda soliq sohasi bo'yicha kiritilgan o'zgarishlar, berilgan imtiyoz, preferensiyalar, o'zgarishlarni tadbirkorlarga yetkazib va tadbirkorlar tomonidan kelib chiqqan muammo yoki savollarga javob berish maqsadida seminar tashkil etildi. Qo'shilgan qiymat solig'ini bo'yicha 2024 yildan boshlab dori vositalarini realizatsiya qiluvchi tibbiy xizmatlar ko'rsatuvchi korxonalarga imtiyozlarni bekor bo'lishi, bu korxonalar tomonidan endi 1 apreldan boshlab xarid qilingan tovarlarni hisobga olish huquqi bilan xarid qilingan holda realizatsiyasini ham qo'shilgan qiymat solig'i bilan amalga oshirilishi tushuntirib o'tildi. Shuningdek, tadbirkorlik subyektlari tomonidan soliq hisobotlarini, hujjatlarini saqlash muddati amaldagi 5 yildan 3 yilga qisqartirildi. Tadbir davomida 2024 yilning 1 apreldan dori vositalari, shuningdek veterinariya dori vositalari, tibbiy va veterinariya xizmatlari bo'yicha qo'shimcha qiymat solig'i bo'yicha belgilangan imtiyozlar bekor qilinishi ham tadbirkorlarga yetkazildi. Shuningdek, ijtimoiy reyestrga kiritilgan fuqarolarga qo'shimcha qiymat solig'i summasi keshbek sifatida qaytarilishi mexanizmi yaratilgani ham aytib o'tildi. Soliq kodeksiga kiritilgan o'zgarishlar bo'yicha O'zbekiston Respublikasi qonunining 891-sonli qonuni qabul qilindi. Shu qonunga asosan qaysi soliq turi bo'yicha, soliq stavkalari bo'yicha kiritilgan o'zgarishlar yuzasidan tushuncha berdik. Endi ko'p tadbirkorlarimizga imkoniyat yaratish maqsadida asosan prezidentimiz tomonidan tadbirkorlar bilan uchrashuv qilgan paytda berilgan savollarga kelib chiqib, bu soliq qonunchiligiga o'zgarishlar kiritildi. Tadbirkorlarimizga o'zgarish kiritilgani asosiy yengillik bo'lish tomoni, kamera nazorati bo'yicha tadbirkorlarimizga asosan qo'shimcha qiymat solig'ini qaytarishdan tashqari hujjatlarni talab olish, ularni binolarga kirish, ularni faoliyatiga aralash chek qo'yildi. Tadbir ishtirokchilari yuridik shaxslardan olinadigan foyda solig'i bo'yicha har oy bank to'lovlarini to'lashi lozim bo'lgan tadbirkorlar daromadining chegaraviy miqdori 5 milliard so'mdan 10 milliard so'mgacha oshirilayotganligi haqida ham ma'lumotlarga ega bo'lishdi. Shuningdek, seminarda qonunchilikdagi boshqa yangiliklar bo'yicha ham batafsil ma'lumotlar berildi. Soliq to'lovchilarni qiziqtirgan savollarga mutaxassislardan to'liq javoblar olindi.